Вообще yumshoq. 2 yildan beri haliyam problema. Hurmatli jamoat, mana shu ham Yevropadan kelgan gilos mana. O'ta mevani ko'p qiladi. Законный mana, ну, yumshoq. O'ta yumshoq mana. Qarag'lar, вообще yumshoq. Emi qarag'lar, mana o'zi giloslar mana. Hali pishilib mana. Bular уже pishib ketdi. Bu mana qancha giloslarni o'ngda olib aytamiz mana. Qiyishtiraveramiz, ona yana qiyishtiraveramiz, ona shunda giloslar. 12 yildan beri haliyam problema. O'shaning uchun sortdan, самое главное, sortdan adashmag'lar. Ko'rib, bilib ekkilar. Mana bu sortda mana 12 yildan beri qiyishtiramiz manda, bovot, yana qiyishtiramiz, u qilamiz, bu qilamiz, bovot. Mana, hozir yeganga yaxshi. Ну, sotganga, eksportga вообще jaramaydi. O'shaning uchun sortdan adashmag'lar, ega turgan bo'lsanglar, sortni ko'rib, конкретно ko'rib keyin ekkilar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Laykdan bosamiz, подписка ni unutmag'lar. Gilos egam deganlarga jo'natib qo'yinglar, sortdan adashmag'lar.